Ya assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, aziz aka ukalar, opa singillar, sizlarni yana bir bor yangi video roligimda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Do'stlar, sizlar bilan men Anvar Isroilov. Kimda kim kanal yangi bo'lsa, albatta obuna bo'lamiz, like bosamiz, kommentariyaga albatta videoga o'z fikrimiz qoldiramiz. Do'stlar, bizda bugungi sana 24-fevral haftaning Çarşamba Murat Bahş günü, Xudo xolisa iş jarayonimiz boshlaymiz do'stlar. Bugünkü işga chiqib Xudo xolisa minus plus taraflari zakasini ko'rsatib boramiz. Xudo xolisa video rolik yoqadi degan umiddaman aziz do'stlar. Hozir sizlar ko'rsataman. Mana bizda ko'rayotganingizda soat 7:50 daqiqa o'tdi. 24-fevral. Hozir taksometrga kiramiz. Bizman taksometr ochyapti. Ko'ramiz darch. 30-chi. Hozir do'stlar. Yomg'ir yog'ish arafasida bizda havo bulut. Ko'rib turganingizdek Kaysent ham bor, 13 mingga chiqqan Kaysent. Xo'p. O'tgan safargi video roliklarda aytgandek, ko'pchilik na liniya emas, liniyaga chiqamiz deb aytdi. Ayting aka deyapti. Rahmat, shunchalik nima deydi? Videoni kamchiliklarini aytib to'g'rilayotganingiz uchun. Unda biz liniyaga chiqamiz mana. Ko'rib turganingizda endi ruschasiga na liniya bo'ladi, endi o'zbekchasiga liniya bo'lar ekan. Rostik liniyani ko'ramiz. 13 mingga 2 ming kaysin ketyapti hozir bizda. Plus 9 ball prioritet ratingda do'stlar, mana rating 4945 Orven Cerebro. Mana o'tgan kunga ishlaganlarim, kecha mana ishlaganim do'stlar. Kecha to'g'risi mashina buzilib qoldi. Generatori ish berib, yo'lda qolib ketdim. To'g'risi bir akamiz yordam berdi, Fayoz aka degan o'zimizni akalardan birga ishlaymiz. Rahmat shu akaga kattakon, kelib poddershka qildi. Hozir endi ko'ramiz. Bizda o'sha 10 ta kam 8 bo'lyapti soat. Birinchi zakasimiz ko'ramiz. Iloji boricha sentrga tushib qolmaslikka harakat qilamiz. Ertalabdan sentrda ish bola bo'lmaydi. Iloji boricha shahar atrofida harakat qilish kerak, chunki sentrda bilasizlar, hamma joyda ham shu sentrda kaysent bo'lmaydi. Mana qaranglar. Sentr mana. Center ko'rayotganingizda mana skverda atrofi, mana shu Oybek metroni atroflarida kaysent yo'q umuman, chunki hamma ertalab yoqqa ishga boradi, kechqurun yoqda kaysent bo'ladi do'stlar. O'shaning uchun hozir Nalinaga chiqdik, ko'ramiz Xudo xolisa bugungi ish jarayonimiz ko'ngildagidek yaxshi o'tadi degan umidda do'stlar. Hammaga ishiga omad tilab qolaman, hamkasblarga. Xudoyim hammanglarni topganinglarga Alloh baraka bersin. 1000 so'm topsanglar ham, 2000 so'm topsanglar ham barakasini bersin. Vot. O'sha birinchi zakaz 5000 kaysin bilan olamiz do'stlar. Unda ketdik, ko'ramiz zakazimiz qayerga ketgan do'stlar. Azizlar, hozir mana ikkinchi buyurtmaga keldik. İkinci zakazimizga do'mbiro o'tdaman. Birinchi zakazimiz 201 emas, ikkinchisi Dombrovodga edi, nimadan 9-chi kvartaldan. Birinchi zakazim admin bo'lib ketdi, mana birinchi zakazimiz. Birinchi zakaz Oybek metroga edi, mana admin qilib yuborishdi zakazni. Ikkinchi zakazimiz Chilonzordan, mana ko'rayotganingizdek Dombrovodga keldim. Dombrovoddaman hozir. Zakazda o'tiribmiz. Ikkinchi adres ko'rsatilmagan. Ko'ramiz chiqsa qani qayga borar ekanmiz do'stlar. Xo'p. Bu tarif ekonomdan chota, bizning tarafda unaqa kaysent yonmayapti. Slabi. Hmm.
Ana ko'rayotgan edi. Bunaqa ko'p koeffitsient yo'q bu taraflarda do'stlar. Ko'ramiz, darsga kechga chiqqan qanaqa bo'ladi rezultat. Azizlar, videoni oxirigacha kuzatib boring. Azizlar, mana bizda keyingi buyurtma Domburovdan Hamza metroga keldik. Ko'rayotgan edi. Zakazimiz narxi 7800 so'm. 7.5 daqiqada yetib keldik. Zakaz yopamiz. Tarif ekonomiyada do'stlar. Hop, endi koeffitsientda yonishni boshladi mana. Ko'rib turgan edi. Boya sal och fialetda o'tirdi, endi hozir to'q fialetda bo'ldi. Ko'ramiz qani. Zakazlar qanaqa bo'lar ekan, do'stlar. Azizlar, bizda keyingi buyurtma O'zbek filmdan tekstilniga keldik. 4 km 600 mi, shunaqa 5 km atrofida ko'rayotgan edi. 10 daqiqada 12900 13000 berib tushib ketdi kelin. Zakasimizni yopamiz. Zohirimiz ko'ramiz. Keyingi zakaslar. Hozircha mana kaysetlar bor. Hali mana sentrda kaysent ko'rib turgan edik, ko'rayotgan bo'lsangiz, sentr atrofida kaysentlar bor. Ko'ramiz, xudo xohlasa bugungi rezultatimiz qanaqa bo'ladi. Zakaslar, hozir menda ekonom yoniq start o'chirib qo'ygan edim, boya kaysent yo'q joyga borib qolganim uchun. Hozir bu yerdan chiqib ketamiz, promozonani ichidamiz. Ko'ramiz qanaqa bo'lar ekan. Azizlar, bizda keyingi buyurtma ko'rayotgan edi, 8 daqiqada 10000 so'm 3.5 kilometrga Qushbegidan Yakkasaroy tumanining Qushko'chaga keldi. 3.5 kilometr shunaqa masofa edi. Zakasni yopamiz. Ertalabdan lekin juda ko'p atmin bo'lyapti. Hozir ko'rsatdim mana. Ko'rgan edi, tepadan 2 ta atmin, pastdan yana 1 ta, keyin yana pastdan 2 ta zakaz mana atmin. Hozir ertalab o'zida 5 ta zakaz atmin qo'yishdi. Ko'rib turganingizdek, ko'pchilik atmin bosib olishyapti. Nimagaligi endi xudo biladi. Hamma har xil do'stlar. Yaxshi, lekin misol borib turganimdan keyin atmin qilmayapti. Zakaz sraz prnet qilganidan yurib o'spet qilmasin atmin qilyapti. Shunaqa atmin qilsa-ku, misol alam qilmaydi odamga do'stlar. Lekin borib turib misol borganingizdan keyin namestan bosishingiz bilan atmin qo'yadi, bir xilla telefonni ishlamaydi. Ana shunaqa holatlarda odam juda asabiy o'ynaydi. Ko'ramiz, darsni zakasi davom ettiramiz. Qanaqa bo'ladi ekansizlar. Ishingizga omad, charchamanglar. Azizlar, bizda mana start hayoti boshlandi. 4400 so'm zakasimiz narxi. Klient 5000 berib, bizdan chiqish kerak emas deb tushib ketdi. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin deymiz. Bizda start qo'shildi. Uje yana zakas bor. Mana ko'rib turganingiz shu yerdan. Alisher Navoiy bibliotekasidan, kutubxonasidan do'stlar. Hozir akasiga boramiz, ko'ramiz bu zakazimiz qayerga ekanizlar. Ishimiz darsni davom ettiramiz. Azizlar, mana yarim soatdan ziyod uje o'tiribmiz, zakaz yo'q. Chota Yandex'ga nimadir bo'lyapti do'stlar. Oxirgi zakazim mana hozir qaranglar. Uni 02 da olganman. Uni 02 da. Xo'p, tushirganimiz mana ekonom bo'lgan ekan. 10 15 da tushirganman, mana ko'rib turganingizdek. 10 15 mana oxirgi zakazim mana ko'rib turganingizdek. 10 15 dan keyin uje bizda hozir 10 54 uje soat. Hozir ko'rsataman. Ko'rib turganingizdek, yarim soat darajada 40 minutga yaqin uje bitta ham zakaz tushmayapti. Chota nimada bo'lyapti? To'pet qilyaptimi? Nimadan o'zbobdan uje shota rostaveligacha yurib keldim ham mashinada. Bitta ham zakaz ushlamayapti do'stlar. Bunaqa bo'lishi mumkin emas deb o'ylayman. Hozir Klientsk prilojeniyaga kirib ko'ramiz. Klientsk prilojeniyada qani nima deydi? Har zamonda shunaqa to'pet qiladi Yandex prilojeniyasi. Nimaga unaqa bo'lyapti bilmadim, hozir ko'ramiz. Liba yo zakaz yo'q desak, tashqarida yomg'ir yog'ib turibdi. Mana shuncha mashinalar pusta yuribdi, mana ko'rayotganingiz qaranglar. O'tib ketyapti. 3 ta mana mashina. Mana shu yerda bitta men turgan bo'lsam, mana yurib ketayotgan qancha orqada mana shuncha mashina. Yo'q, orqada ham qancha mashina. Zakaz yo'q menimcha mana do'stlar. Ko'rib turganingizda shuncha 5 ta mashina. Zakaz bermayapti. Ko'rinib turgan bo'lsa
Nimaga bunaqa bo'lyapti? Do'stlar. Tarif start. Yaqinda komfort narxini ham tushirib qo'ydi do'stlar. Mana komfortni ko'rayotganlar bo'lsa, chaqirish 7000 so'm edi. Hozir esa 6000 so'm qilib qo'ydida. Oldin 7000 so'mda ichida 2 kilometrga bepul edi minimalkasi. 2 kilometrdan keyin o'sha pul hisoblab boshlaydi. Hozir 6000 qilib qo'ydida. 1 kilometr ichida tekin, keyin yangi kilometr 1300 so'mdan ketaveradi. 1000 so'mga tushirib qo'ydi, lekin bir tarafdan vaditelga 300 so'mga yutyapti. Endi bu yerda 1 kilometrga qolgani hisoblanib ketaveradi. O'sha ahvolda bu yerda Yandex xetrilik qilyapti. Narxni oshirishni o'rniga naborot komfortni 1000 so'mga tushirib qo'ydi. Yana komfortni boyagidek skidka bo'ladi. Yandex Plus'ga obuna bo'lganlarga vaditelni hisobidan skidka bo'ladi. Shunisi ham odam asar yuza. Nimani chaqirish, dastavkani chaqirish 3700 so'm. 3700. Bunga qo'shamiz dastavkani advery, dadvery qilsangiz, mana hozir ko'rasiz narxini. 5700 so'm. 2000 so'm uchun qarang. 2000 so'm uchun dastavkani olib uyiga borib olishingiz kerakda, uyiga olib chiqib berishingiz kerak. Nima degan gap bu-da, do'stlar? Вообще odam asabiga o'ynaydi. Menga dastavka kelsa, shunda yozib chiqadi. Отдверей, дверей bo'lsa, сразу отвен qilaman, chunki 2000 so'm uchun uyiga chiqib olib narsani yana uyiga olib chiqib berishingiz umuman arzimaydi. To'g'risini aytgan. O'kina menda shunaqa vaziyat bo'ldi dastavkada. Отдверей, дверей mas edi. Klient o'zi olib tushib berdi Alisher Navoiy ko'chadan. Pushkinskiy metro tarafga bordik. Bittasi o'ris sifat, o'ris ham emas, o'zbek ham emas, soqolchi o'zicha kurtoy aytayapti, "Ya должен ходить", deyapti-da. Kelib, "O, dastavkang desam, olib kelib bermaysanmi?" dedi. "Dastavka unaqa emas" dedim. "Desam, menga jahl qilyapti, jahl qilmang" dedim. "Kelib, olib keting dastavkangiz" deb gapirdim. O'sha yerda tushuntiraman desam, tushunmayapti-da. Xullas, "Eshikni och" dedi. Oynani ochdim-da, dastavkasini olib berdim. Shunaqa to'poy klientlar ham bo'ladi, qo'pol qilib aytganda. Dastavka deganda nimaligini tushunmaydi. Menda kurierski bilan dastavka ikki xil narsa. Dastavkada shopir tushmaydi, o'zi kelib oladi. Kim olib borib beradigan odamingiz ham o'zi tushib oladi. Agar advery, dadvery bo'lsa, eshikdan eshikka bo'lsa, siz olib chiqib berishingiz mumkin. O'shaning uchun do'stlar, mana hozir mana 4 minutdan beri mana o'tiribmiz, 5 minut bo'lyapti уже. Hali ham zakaz yo'q bo'lmasa, normalniy rayonda turibmiz. Yakkasaroyskiy tumanida. Xo'sh, zakaz yo'q. Nima qilamiz? Kutamiz endi zakaz do'stlar. Dar chiqqan, ko'ramiz qanaqa bo'lar ekan. Azizlar, mana abiddan keyingi ish jarayonimiz boshlaymiz. Nimaga zakaz bermayotganingiz aytib o'taman sizlarga. Bizda o'z soat mana ko'rayotganingizda 11 bo'lyapti, 12:54 do'stlar. Soat 10:15 da oxirgi tugatgan zakazim bo'yi, undan keyin menga zakaz tushmadi. Vobshe zakaz tushmadi. Hozir ko'rsataman, nima sababdan menga zakaz tushmagan. Mana hozir ko'rib turganingizda 500 metr padashman, oxirgi zakazim. Mana oxirgi zakaz. Nuks ko'chadan Sayxon o'sha Sarakulka tarafga borganman, mana ko'rib turganingizda. Uni 02 da olganman, 10:15 da olib tushirganman. Shu bo'yi qaytib menga zakaz kelmadi taksi parkdan. Keyin sababini bildim. Bilsanglar, mana bu yerda balansda ko'rib turganingiz pastida Aplata degan joyi bor. Aplata ko'rayotganingizda biznalichi bo'lib qolgan. Bu parkda hozir texnikskiy причина sababli bo'lyapti. Mana bizda hozir biznal zakaz yo'q. Menda tarif biznal turibdi, o'shaning uchun zakaz tushmayapti. Hozir nalechiga qo'yaman desam ham o'tmayapti. Nalechiga o'tib bo'lmayapti. Chunki bu yerda Yandexda o'zida nima ketyapti, hozir tekshiruvlar ketyapti. O'shaning uchun biznal bo'lish uchun hozir mana shundan sabab oldin ham boshqa parklarda bo'lgan edi shunaqa vaziyat. Bitta-bitta shunaqa obnovleniya qilib kelyapti parklar nimasi. Hozir menga zakaz bermadi. 3 soat o'tirdim, mana уже abitam qilib chiqdim. Yo'q, hozircha ham ishlamayman. Endi ertadan ishlab qolishim mumkin. Endi do'stlar, mana hozir abitgacha qilgan zakazim soat ertalab 8 dan 10 gacha, 10:15 gacha 2 soatda qilgan zakazim. Ko'rib turganingizda mana 8 ta zakaz qilganman. Грязнисы 69000, постовечит мана 60000 қолган, комиссиядан ташқари, и плюс гарантийный доход мана. Гарантийный доходда мана 49000
42 ming so'm ekan, uzr, adashib ketdim. 42 ming 900 so'm tushar ekan. 8 ta zakaz ekan, 112 ming garantiya qilgan, o'shani razintasi 42 ming 900. Endi bundan chiqib ketamizda, boshqa parkka podключение qildim. Bugunchalik o'sha parkda ishlab turaman. Hozir bizda qor yog'yapti, do'stlar, qor, aralash yomg'ir, havo zo'r bo'ladi. O'ylaymanki, yaxshi bo'ladi degan umidda. Hozir boshqa parkka kiramiz, hozir ko'ramiz. Fotokontrollardan o'tdim uje. Uje hozir ko'ramiz. Bu parkda ko'rib turganingizlar faqat prioritet, mana ko'rib turganingiz faqat 5 ball brand uchun bergan, tamam. Boshqa 5 nima yo'q. Mana hozir kiramiz. Ana ko'rib turganingizlar 0 bugungi nimamiz? 0 ishlagan nimamiz? Balansda 24 ming yana pul tashadim. Hozircha mana ekonomda ekonom bilan dastavka yoniq startni ham yoqib qo'yaylikchi, bir gap bo'lar. Mana bu yerda mana balansi degan joyda mana ko'rib turibsizlar, balans bor. Xo'p. Oplata, mana oplata turibdi, bunda ko'rayapsizlar, oplata nalichi turibdi mana. Ko'rganingizlaringiz, bunda nalichi, o'shaning uchun nalichi zakazlar tushuradi. Nargi parkda biznal bo'lib qolgan, o'shaning hisobiga menga umuman zakaz tushmayapti, chunki biznal zakazi o'zi yo'q, o'shaning hisobiga. Вот уже mana birinchi zakaz ko'rib turganingizlaringiz, первый заказ deymiz. Ketdik Rayxondan, milliy taomlar qator tor ko'chadan. Ko'ramiz do'stlar, qani qanaqa bo'lar ekan. Do'stlar, mana ko'rib turganingizda qor aralash yomg'ir yog'yapti. Hozir zakazga boryapmiz. Hozir qator tor ko'chaga chiqamiz. Bizda padachi 800 metrdan padachi, mana qor yog'ishini ko'ringlar. Yoz bo'lib ketdi, daraxtlar ham gullab, daraxt zaldorlar gullagandi, endi sovuq urmasa degan umidda endi biz ham meva cheva yeylik degan maqsadda ko'rib turibsizlar, mana tepada daraxt gullagan, mana balkim ko'rgan bo'lsanglar, zaldori gullagan. Yo'lda ahvoli yaxshi, O'zbekistonda har doimgidek. Hozir chapga ketamiz do'stlar. O'ngga ketsa Shuhrat chorrahaga boradi. Shuhrat Perekroskiy, Al-Xorazmiy kuruk. Biz chapga ketamiz. Qator tol o'tdi. Chorrahadan keyingi chorrahadan o'ngga ketsak Mirzo Ulug'bek metroga boramiz do'stlar. Mana ko'chalar ko'rganingizda. Videorolik yoqsa albatta kommentariya yozamiz, like, o'z fikrimizni qoldiramiz videoga do'stlar. Qanaqadir kamchiliklar bo'lsa, albatta uzr so'rayman hammalardan videoda yoki gapirishlarda. Xullas, mana hozir zakazimizga qancha 80 metr qoldi. Namestdan bosib qo'ysak ham bo'ladi. Xo'p, minimalga ekan zakaz Chilonzor 8-kvartal. 183-chi maktabga boraganmiz do'stlar. Xullas, kalom shunday do'stlar, ko'ramiz darchishimizni. Do'stlar, mana yangi parkda ham birinchi zakazimiz tugatdik. Zakazimiz narxi 3800 so'm, tarif start, mana ko'rayotganingizda. Chota aylanib qoldik, sal noto'g'ri ko'rsatgan ekan. 1 km masofaga darch 900 qancha 1 km. Yo, zakaz bor. Bizda keyingi zakaz mana ko'rib turganingizda 135 metrdan. Hozir boramiz, zakaz ko'ramiz darch qani qanaqa bo'ladi. Qor yog'yapti, lekin koeffitsient yonmayapti. Nimaga? Bilmadim nimaga. Endi yonib qolar, xudo xolasa koeffitsientlar kechiroq. Ko'ramiz do'stlar. Azizlar, bizda keyingi zakaz mana 12 ming ko'rayotganingizda 21 daqiqada Muqimiydan Skverga keldik. Zakazimizni yopamiz. Qor yog'yapti, slabi, lekin hoppa 2000 kaysent bilan Shahr Sabz ko'chadan ekan. Mana sразу 400 metr padajidan ketdik, ko'ramiz azizlar qani qayga ekan bu. Azizlar, mana bizda keyingi zakaz Rohatga keldik, Shahr Sabz ko'chadan, sentrdan 22 daqiqa ko'rayotgan bo'lsangiz, zakaz narxi 17 ming so'm, 12 km masofaga buyurtmamiz do'stlar. Zakazimizni yopamiz. Hozircha nima
bizde start açık. Çünkü bu taraflarda ekonoman beradı. Çünkü maşina kim ki geldiği hesabıya kaysa birincisi. Şunu zekes kılışan mümkün. Bu fakt demez. Mujt kuramız. Ulaş varcı ekonoman olgenlişke hareket kılamız. Eğer bu olmasa kim start koşamız. Dostluk kuramız. Az daha o zaman dastaf kop geldik. Parkinski'den Şahrizabi Center'ge 11.200 sum. Parkinski'den 7 kilometre, 8 kilometre masofaydı adajmasan. Hazır klient çıkıp kütü alış gerek. Çünkü telefonunu kurtarma yaptı. Jo'natgan odamga telefon qildim, hozir telefon qilaman dedi. Dastavkani bersak, darsh ishimiz davom ettiramiz do'stlar. Ko'ramiz, xudo xohlasa qor kuch tezlashdi. Juda ham kuchli yog'yapti, xudo xohlasa. Hammalar ehtiyot bo'linglar, kalaga hamkasblar yo'lda yurganda shoshilmasdan ehtiyot bo'lib oraliq masofani saqlanglar do'stlar. Endi biz darsh ishimiz davom etamiz. Azizlar, mana bugungi ish kunimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Do'stlar, aka-ukalar, opa-singillar, bugun mana birinchi taksoparkimda, o'sha o'zim ishlayotgan taksoparkimda texnikaviy sababga ko'ra obetdan keyin ishlamay qoldi. Mana bu narsa bo'yicha oplata уже naletchiga o'tdi. Beznal bo'lib qop, o'zgarmayotgan edi. Beznal bizda zakaz yo'qligining sababiga zakaz tushmayotgan edi. Obetgacha bunda ishlaganim mana 8 ta zakaz qilganman, ko'rayotganingizda 60 ming so'm bo'lgan. Bu postvechit komissiya, garantiyani dahoddan esa 8 ta zakazimga mana ko'rib turganingizda 42 ming 900 so'm pul tashab beradimi unga? Ertaga tashab beradi, lekin bundan ham komissiya oladi do'stlar. Mayli, biz hozir bu garantiyani dahod hisoblamaymiz. Как бы ундан ҳам комиссия олади. Хоҳласангиз ўзингиз учун ҳисоблаб қўйишингиз мумкин. 60 000 сум баҳдан и плюс униси паркка ўтамиз. Ҳозир обеддан кейин ишлаган паркимга ҳозир ўтамиз, кўрамиз. Бу ёрда обеддан кейин соат 1 дан кейин, мана соат 7:10 дами шунақа заказни охиргисини тушириб уйга келдим. Ҳозир кўрсатаман сизларга. Бу ёрда ҳам гарантияни даҳоддан пул тушиш керак. Адашмасам, ҳозир кўрсатаман. Do'stlar, keyin plus ko'chadan zakaz qilganman 25 minglik. Ko'chadan zakaz qilganman 25 ming. U bez komissiya, bez ничего. Hozir taksometrimiz ochsin, ko'rsataman sizlar. Mana ko'rib turganingizda. Xo'sh, bunda 10 ta zakaz qilganman, 10 ta zakazimiz mana postvechit komissiya 102 ming so'm bo'lgan. Naryoda 60 ming edi. O'shanda 162 ming desak, 25 ming ko'chadan ishlaganmiz. 25 ming. Yo'q, bu yog'i hozirda do'stlar bizda naletchi pul, naqd pul ishlaganimiz nima deydi? 160 25 185 e plus 2 187 ming adashmasam, adashmadim degan umidda 187 ming obshi naletchi pulimiz bo'lyapti. Ko'chadan ishlaganimiz 8 soat ichida mashinani probega hozir ko'ramiz, mashinani probegini nech kilometr yurganimni. Mana bu parkimda 5% oladi park komissiyasi. O'shaning uchun bu parkda ishlamayman. O'zimda ishlayotgan parkim 3% obshi 12% komissiya oladi. 179 km 400 180 km mashinani probegi bo'lgan. Do'stlar, shunaqa qilib bugungi ish jarayonim shunaqa bo'ldi. Yo'llar уже muzg'aloq bo'lib, qor juda ham kuchli yog'yapti. Так что, do'stlar, yo'lda yurganda ehtiyot bo'linglar. Rastayanani ushlagan holda distansiyani azizlar. Videorolik yoqdi degan umidda sizlarga. Albatta, kanalda kim yangi bo'lsa like, podpisatsiya, kommentariyaga o'z fikrimizni qoldiramiz do'stlar. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Hammangizga sog'lik tilayman, samimiy do'stlar. Ko'rishguncha xayr.